Assalomu alaykum avtobozor omonatchilari. Anchadan beri bizdan Nexia 2, Nexia 1 so'raganlarga bugun sizlarning e'tiborlaringizni, iltimoslaringizni inobatga olgan holatda Nexia'dan e'tiborlaringizga holatamiz shu videomiz orqali. Ko'ringlar, mana shu mashina 2014 15 ishlab chiqarilgan yili. Eng qiziq joyi 1.6 lyuks konditsioner ekan, o'sha Dons motorda bilasizlar. Hop, orqa o'tirgansiz konditsioner bor mashinada. 1.6 motor, 2014 birka. Xo'p, aka, buni motor xatolari yaxshimi? Rasod qilmayaptimi? Qancha yurdi? 210 ming yurdi. Kirasiyasi qayerlarda? Bitta orqa qanotda o'zida petno qo'ygan joyi toza. Eshitdilar do'stlar. Koreyskiy balon, kumfosol. Salonni ko'ringlar. 216 ming yurdi deb aytib o'tyapti egalar. Mana ko'rishingiz mumkin, pioner magnit deb bo'lmay harakat garovkasi. Bitta orqa qanotida krassikasi bor, petnosi bor. Qo'ygan joyi toza deyilyapti buni mashinani. Hozir narxini bilamiz. Telefon nomerlarini beraman. Ma'qul kelsa aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Ustali temir metal, ipollarni kirmeshlari. Ko'rishingiz mumkin. Hozir buni narxini bilamiz. Aka, narxi necha pul buni? 6800 kami bor kelishiladi. Bugun qanchaga bermasiz? Qancha qo'ysa berasiz? 64,5 naqdga bermasiz. Kamini qo'shib so'rasa berasiz, xolosa. Telefon nomeringizni aytaylikmi? 91 kodi bilan 697 692 29 22 ekan. Buni aka faqat naqdga sotasizmi, barter bilan kelisha olasizmi? Bankga bera olasiz. Eshitdilaringiz, qiziqqanlar, 1.6 olmoqchi bo'lganlar aloqaga chiqa olasizlar. Akalar, bugundan boshlab Minax dilni ko'rib turibsizlar. Simotradigan aksiyamiz boshlandi 900 rubldan. Agar optimga oladigan bo'lsangiz, bundan da arzon qilib beramiz yanada. Mana bu oq dog'dan yo'qotadigan produktlar bo'ladi. Aniqra kremlar bo'ladi. Tanangiz rangi bilan bir xil qilib qo'ydi. Teri kasalliklari, dermatit, psoriaz bo'ladigan bo'lsa, mana shu mahsulot zo'r yordam beradi. Oyoq, qo'l, bo'g'imlarda og'riq bor, onaxonlarimiz, otaxonlarimiz bor, tabletkalari, mazlarimiz bor. Agar qultuq, pultuqlari sasiydigan akalarimiz, oyoq sasiydigan bo'lishi mumkin. Kremlari mana bunaqa mahsulotlar bilan bir yerda olinganda bir oy davomida yo'qotib yuboradi shu narsani. Keraksiz tuklarni yo'qotib yuboradigan juda ham mashhur, bilasizlar, spreyi. Videoni pastda nomer qoldiraman. Optimga ham ishlaymiz. 10tadan ko'p bo'lmaydi va bundan da arzon qilib beramiz. Nexia 2 ni kirasikasi tozasidan yurgani kamida olib minaman deganlarga ko'ringlar, mana Qo'qonda bitta ko'rib qoldi. 2014 yilgi oppoq rangdagi Nexia 2. Ko'ringlar, mana 2014 Sons gibrid motorda, o'sha 85 ta 6 kuchlik, kirasikalari top toza deb aytib o'tilyapti. Ko'ringlar, mana 3-chi pakrini metan gazga qo'yib qo'ygan ekan mashinaga. Aka, yurgani 76 ming dedi, 73 ming yurgan ekan, kiraska toza, motor xadovoy karoka zo'r, chiqimi yo'q holatda deyapti egalari. Balonlarini ham ko'ringlar, mana balonlari ham yaxshi, yangi holatda ekan. Zavodskoy. O'sha paytda ham qattiq chiqqanmidi Nexia'lar? Hop, mana ko'ringlar. Oh, magnitofonlar qo'yib qo'yishibdi. Salon holatlarini ko'ryapsizlar. Yurgani 73 ming. 73 ming yurgan. Qolana ko'rlar, akkurat chiroyli bo'lgan endi. Mana pollarni ko'ringlar, buni do'stlar, 20 ta bo'lib qolar. Kimga gap, shunaqa 80 tanadagi Nexia 2 kerak bo'lsa, hozir buni narxi bilan, bu zapaskasini ko'rib qo'yasizlar mana. Narxi bilan nomerlarini aytamiz, aloqaga chiqa olasizlar. Yo'lda metani. Aka, narxi necha pul buni? Bo'lishini ayting, olamanda kamini ayting. Yapishtirib ayting, hali ko'rinsinda bo'ldimi olaman deb telefon qilsin. Bo'lish 72. Bo'lish 72. Endi yaxshi mashinani puli ham yaxshi bo'ladi. Endi ma'qul kelsa aloqaga chiqa olasizlar, nomerlarini beramiz. 91 kodi bilan 677 44 44 ga telefon qilinglar, batafsil ma'lumotni egalarining o'zlaridan olinglar. Nexia 2 1.6 Dons konditsionerligini yurgani kamroqni olib minmoqchi bo'lganlarga ko'ringlar, Qo'qon mashina bozorining oppoq rangdagi Nexia 2. Hozir sizlarga bir boshdan buni hamma ma'lumotini yetkazib ko'rsatishga harakat qilaman. Ko'ringlar, mana 2014 yilgi birka konditsioner. Bunda mana ko'ryapsizlar mashinada 1.6 motor. Gaz yo'q aka bunda. Gaz umuman qo'yilmagan.
Dostlar ko'ringlar. Gaz ko'rmagan, gazni hidini hidlamagan Nexia 2 ekan. Kimga agar mana shunaqasi kerak bo'lsa, hozir 56 nomerlarni beraman, aloqaga chiqib ko'rasizlar. 57 ming yurgan. Demek 57 ming yurgan, 2014 yilgi Nexia 2 57 ming yurgan, o'sha 57 mingda benzinda yurgan. Benzin. Kraskasi qanaqa? Yo'q. Top toza. Top toza. Texnik holati zo'r minishga tayyor deyapsa, buni chiqimi yo'q xudo xolasa. Salonlarni ko'ringlar mana. Hop deganda, mana ko'rishlaringiz mumkin. Daje tonirovkalar ham tortib qo'yishdi bunga. Orqaga 100%, oldiga foizi pastroqdan. 2,5 million to'lab qo'yilgan. Ko'rdinglar, tayyor. O'zi yaqinda ruxsat berdi tonirovkaga. O 12 million to'lab puliga kuyganlardanmi? Lekin kuymagan, u ham endi foydalangan. Nima qilinadi? Dokumentga bir nomer o'tkazadi. Ha. Bo'ldi. Narxi necha bo'ldingiz aka buni? 78 ming tushib kelaman. 78 kami bor kelishiladi. Savdosi qanaqa bo'lyapti aka buni? Eng balanti. 74 ga bermadingiz. Qo'shib so'rganga kelishib beradi xolos. Variantga barteriya bering desa-chi? Bankga berasiz, boshqa to'lov usulimi? Sizni boshqa gap. Ha. Demak, qisqaroq muddatga 10-15 ming mol polini sotguncha kelishib turish mumkin. Telefon nomeri aytib qo'yasizmi? 91 kodi bilan 697 0343 ga telefon qilasizlar, batafsil ma'lumotini egalarining o'zlaridan olasizlar. Nexia 2 ni 2015 yilgisidan olib minaman deganlarga ko'ringlar, mana oppog'idan 98 ming probeydagi faqatgina bitta qanotida kraskasi bor qolgan joyi toza deyilayotgan Nexia 2. Ko'ringlar, birgani 2015 Sons gibrid motorda o'sha 85 ta ot kuchi bo'ladi, bilasizlar. 3-chi pokolenni 3-chi avlod metan gazlar qo'yilgan. Mashinada konditsioner yo'q aka bunda? Yo'q. Prostoy salon. Lüks bes konditsioner. Pulti bor. Kraskasi aytib o'tganda bitta qanotda qolgan joyi toza. Ha? Yurgan 98 ming dedingizmi? 98 ming yurgan. Demak, shunchalar qilingan mashina, ko'rishlaringiz mumkin, salonlari ham yaxshi. Akkuratni hop, patrullar mana Alicantara qilib qo'ying, e'tibor berasizlar. Patrul qismi. Gaz bir hafta bo'ldi, yangi qo'yildi. Ye, undan oldin nima dedi? Benzinda bo'lgan. Ye. Eshitdingiz do'stlar, gazda mana shu yaqinda bir hafta o'tib qo'yilgani yo'q, shu kungacha benzinda yurgan edi ekan. Hali ona sutiga to'ygan degandek, benzinga to'ygan mashina ekanda bu. Ko'ringlar mana pollarini. Yo'llari butun kaltaga yo'q, endi aytib o'tilgandek, faqat bitta qanotida yo'llari yaxshi holatda. Buni aka motor xatovlarini ham yaxshi deyapsa. Narxi necha pul endi? 7000 deyapmiz. 7000 kami bor kelishiladi. Qanchaga bermayapsiz? Qancha ko'rsa beraverasiz aka? 6 ham qilishyapti, qo'shsa beraveramiz. 6500 naqdga bermayapsiz, qo'shib so'raganga berasiz xolos. Qo'shsa beraveramiz. Mabodo variant barcha so'rab qolsa-chi? Beraveramiz. Kelishib berilarada ishonchli insonlar bo'lsa. Telefon nomeringizni aytaylikmi? 91 91 kodi bilan 151 151 4142 4142 ga telefon qilinglar, batafsil ma'lumotini egalarining o'zlaridan olinglar. Ko'rib turganingizdek, videomiz avvaldan bo'lsa, Nexia'ning yangilari syomkaga tushyapti, xudo xolasa. Ha, oxirroqlari haligi Nexia 1lardan, hali yil eskiroqlar, arzonroqlardan so'raganlarga, unaqalarni ham e'tiborlaringizga havola etamiz. Bitta-bittadan like bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar, qizil pastasini bosib qo'ysangiz, sizlardan chiqmasin. Anchadan beri variantga, barterga, bank qilishga Nexia 3 so'raganlarga ko'ringlar, mana Qo'qon mashina bozoridan ko'rib qoldik. Hozir 3000 dollar puli bor insonlarga mana shu 18-ga 19-chi yil ishlab chiqarilgan Nexia 3 ikkinchi paysa mexanika korobkada 3000 dollar puli bo'lsa, qolganini bankdan avto kredit qilib olishga kelishib beraveramiz deb aytib o'tyapti egalar tomonidan. Bunaki kraskalari qanaqa? Faqat kapot uchi krillalar tozalar ekan. Toza, faqat kapot. E'tibor berasiz oblisovkasiga. To'rtta yangi balon, mejigar pul bu yoqda. Ko'rib turganingizdek, baloni yangi. Kamerasi bor. 4-inch pakanali 8 dollar gazi bor. Ko'ringlar mana. Chexollari. O'zini magnitofoni. Xo'p. Video registrator bu yoqda. Aka, buni probeyni qancha dediz? Bu 240 ming yurganlarga halol probey. 240 ming yurgan, halol yurgani qaytarmaganmiz deb aytib o'tyapti endi. Endi o'zimiz generallarmiz. Demak, Toshkent shahardan generalni qilib olib kelingan Nexia 3. Hujjatda muammo yo'q. Napas kekuni shahar joyida o'ydi. Shahar bunga mana shunday. Endi
3000 bo'lsa, taqalgan 8500ga beramiz qolganini. İş haqi yo'q bo'lsa, iş haqini to'g'rilab, 4 yilga iş haqi bo'lsa 5 yilga beramiz. Kapital bank 25% li. 50-14% ni to'g'ri keladigan arzon banklar. Beramiz. 50-14% qiladigandan qilib beriladi. Bu olib qarang aka, buni 3000 dollar sizga bersa, qolgan 5500ni bankdan olib beradi. Yillik 14% dan to'layveradi. 50 million, 7 million to'laydi da yillik. Demak, mashinadan umumiy baho 8500 dollar. 8500 taqalgan ekan. O'shandan 3000ni oldindan berasiz, qolganini oy-moy to'lab beriladi. 2 million, 2 million 100 mingdan chiqadi. Aha, yaxshi variant bu ham. Agar xuddi mana shu Nexus 3 ni oppog'ini olib minaman desalar, oppog'i ham bor, ko'ringlar. Buni yili qanaqa aka? Bu 18-19 bo'yam. 18-19 bo'yam. Nechi paysasi? Bu ikinci paysasi 4 yumshoq diska balon 500 dollarli. O'zim nomimda bu. O'z nomingizda. Hujjatda muammo yo'q. Kraskasi qanaqa? Kraskasi 2 ta petnochasi bor. Qayerda? Qanot bilan bagajchada. Orqa mana shu qanoti bilan bagajda ko'ryapsizlar. Gaz quyilmagan 100 ming yurgan mashina. Bu benzinda ekan. A bunda gaz bor edi. Bunda gaz bor edi. Bu benzinda. Bu shumka bo'lgan. Ha, e'tibor bersa tonirovka, shumka. И чехол, чехол 3D коврик, пульт, камера, видеорегистратор, пульт, мульт. Так же. Кардинар, реклама қилиб, ўшандан ака. 3000 берсиз, қолган банк қўямиз. Уни пробег қанақа ака? 100 000 оширди. Демак, 100 000 оширib юрган Nexia 3. Кўринглар. Демак, хоҳловчиларга мана оппоғи, хоҳласалар мана GK2 светтагини эса, буни нарх қанақа ака? Buni 8500 beramiz taqalgan. 8500 taqilgani 84. Xo'p. Bu ham o'sha 3000 pul bo'lsa chiqaradimi? 3000 pulingiz bo'lsa, xoling oqini, xoling bunisini olib, avtokreditga olish imkoniyati bor ekan. Telefon nomeringiz berasizmi qiziqqanlarga? 97. 97 kod bilan 596. 596 0025. 0025ga telefon qilinglar va tafsil ma'lumotini egalarining o'zlaridan olinglar. Qarang aka, mana shuni ham so'rashyapti. Mana shu avtokredit faqat mana shu Qo'qon Farg'onaga beriladimi yoki boshqa viloyatdan ham qolsa bo'ladimi? Yo'q, umumiy viloyatdan, tas Qo'qonda bo'lsa, Qo'qon Farg'onadan, Farg'onaga borib beramiz. Yo'q, hali ko'pchilik masalan Sirdaryodan, Jizzaxdan, Uzoro viloyatlaridan ham so'rashyapti. U yoqqa berilmaydimi? Faqat shu Qo'qon Farg'onaga. Faqat mana shu mashina qaysi viloyatda bo'lsa, o'sha viloyatga avtokredit qilinar ekan. O'shanga qarab telefon qila olasizlar. Uzoq viloyatda lekin naqdga kelishib sotilaveradi. Do'stlar, bugungi videolarimda Nexia 2 larni bir yili yangilari ko'proq chiqyapti. Qo'qon mashina bozoriga shunaqa yildagi Nexia 2 lar ko'p chiqibdi. Mana shulardan biri ko'ringlar mana. Olsangiz mana shunaqa yili yangiroqdan olsangizlar, siz keyinchalik sotsangiz ham sotishga qiynalmaysiz. 2015-16 yil ishlab chiqarilgan oppoq rangdagi Nexia 2 ko'ringlar. O'sha 1.6 lyuks konditsionerligidan ekan. Hali kommentariyada yozadigan yurtdoshlarimiz bor, hali 1.6 o'g'il bolasan deganlarga mana bo'lsa 1.6 konditsioner. 3-chi pokolena, 3-chi avlod metan gazlar qo'yilgan ekan. Aka, buni probegi qanaqa bo'ldi? 175 ming halol. Halol yurgani 175 ming. Motor hadoylar yaxshimi? Yo'q. Rasul qilmayapti. 5 kun bo'ldi qo'yib qo'yilgan. Demak, yangi 4 ta balon qo'yib qo'yilgan. Kraskasichi aka? Toza. Toza. Petnoy ham yo'q deyapti egalari. Ko'ringlar mana. Kim agar shunaqa yili yangidan oxirgi chiqqanlaridan kraskasi tozasidan olib minmoqchi bo'lganlar, mana ko'ringlar. Qo'qon mashina bozoridan Nexia 2. Hozir buni narxi bilan egasining nomerini aytamiz. Ishqibozlari bo'lsa, realni xaridorlar bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin bo'ladi. Polik oyoqdagiga i chexollari endi qilinish kerak bo'lgan narsa qilingan. Orqa oynada tonirovka ko'ringlar. Gazlari temir aka? Temir. Temir mehnat. Bular. Mana ko'ring, mana orqalarini. Shu kerametiklari. Demak, zanglangan, shilingan, qirilgan joylari ham yo'q. Yo'q. Bu ham temir bo'lmoqda, ko'ringlar. Biroz temir, yaxshi, ustali balon. Buni aka narxi necha pul endi? 7200 deyapmiz, kami bor. 7200 kami bor kelishiladi. Savdosini faqat naqdga qilasizmi yoki barter bilan ham kelishib bera olasizmi? Bank qilib bera olamiz. Bank necha pul? Kapitalga ham chiqaradi. Necha pul puli bo'lsa chiqaradi aka? 2.5-3 ming oralig'ida pulingiz bo'lsa, mana shu 15-16 yilgi kraskasi toza. To'g'ri bank ham olaveramiz. Aha, bo'laveradi. Shu 50 mingdangacha beraveradi. Aha.
Bugün kaçı gibi vermiyor sakin, kaçı kusur bir var, kırışkendir o. Az yine çöp vermez ki, kubu bas. 7200'den gelişler, yani satılış bakasımız, 1-2 son, sağlığınız kılınan üstüde. Telefon numarı zaten değil mi? 91 kodu bulan. 139. 99-95 ki telefon kılası da, batafsıl malumatını ilgilerini üzerine olası da. Nesine çekebilirim? 15 kuna. Nabat'taki Nexia 2 körüyle, Stanley Urayn'daki 2010 yılı işlep çıkarılgen Nexia 2. Bundan aldım, yangi rağını görsatkendim. Bana Nabat'ın 2010'ları görüyle, bana Stanley Urayn'da, Kokon Moşna Bozor'dan görsat yapız. Moşna bana 2010 yılı bir ke körüyle, Sons Hybrid motorda, bilesi bu motorla 85'te ot küçü buladı. 3. pakalini metangaz, görüyorsunuz. Kraskası orka kanot bilan bu yerda bitta kirilar deydi. Hozir analik kiritamiz bunga pullari bor ekan. Mana shu kanot bilan narga eshikda ikkita detalni ko'ryapsiz, ikkita detalda kraska deyilyapti, qo'ygan joyi toza. Mashinani ko'ringlar salonlarini. Orqa ochiq ekan o'zi. Probeyda qancha dedingiz aka? 220. 220 ming yurgan. Demek nisbatan pul yengiroqdan olaman deganlarga hozir buni narxi bilan. O 100 lik yangi temir metan. Tagida mana zapas balon, ip pollari, qozonlari ko'rib turasizlar. Aka bunda ham rasvod yo'qmi? Motor hada o'yla yaxshi. Любой ustasiga ovoz ko'rsatib. Demak, bemalol любой ustasiga xoling kraskasini, xoling motorini, xoling probegini ko'rsatib olasiz. Tijoratchilik joyi yo'q. Narxi necha bo'lar aka buni? 5.5 deyapman, kami bor. 5.5 ming kami bor kelishiladi. Telefon nomerni aytaylim qiziqqanlarga. 91 kod bilan 203 7333 ga telefon qilinglar va tafsil ma'lumotini egalarining o'zlaridan olinglar. Navbatdagi Nexia 2 ko'ringlar, 2010 yil ishlab chiqarilgan oppoq rangdagi Nexia 2 ko'ringlar. Mana 2010 yilgi birka mashinada Sons gibrid motor, 85'te ot küçü, kondisyoner, 3. pakalini metangaz. Probek kanı koldaki? 400 mi? Motor hadi yok kanıka. Rasot kuma yaptı mı? Remonttan çıktı. Rasot yok. Kraska kayıllı arada. Ben şu tarafta şopur tamamında orka oldu kanotu da kraska. Kogan joyu? Toza. Demek körüyle balonları yangi dil yaptı. Tötte yangi balonda. Salon körünüşleri. Körüşleriz mümkün. Orkası açık oken körsatı koyamak hızlıklarlar ya. Körüyle üstelik temir metan, ip polları. Az bunun narxini bilamiz, telefon nomerlarini aytamiz. İşki bozori bo'lsa aloqa qilishingiz mumkin. Aka narxi necha bo'ladi siz? 5300 kelishamiz deyilyapti. Variant batir qilasizmi aka? Faqat naqdga. Telefon nomeringizni ayting. 90 kodi bilan 530 02 32 telefon qila olasizlar. Savdosi qanaqa bo'ldi aka buni? Endi boshlanadi.